Assalomu alaykum. Efirda davr reportaj dasturi va biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Assalomu alaykum. Bizning kameralarimiz O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi media markazining eng katta studiyalaridan biriga o'rnatilgan va bu yerda yilning eng shov-shuvli loyihasi Yosh kitobxon teletanlovining respublika bosqichi 2-chi mavsum o'z nihoyasiga yetmoqda. Zamonlar oshsa-da ahamiyati yo'qolmaydigan kashfiyot tadqiqotlar faqatgina kitob orqali yuz bergan. Bugungi tanlov ishtirokchilarida ham ana shunday ma'naviy yetuklik, salohiyat, tirishqoqlik kabi fazilatlarni kuzatdik. Hozir juda ham hayajondamiz. Dar haqiqat, tafakkur sinovlarida o'zining iqtidori, bilimi, intilishi orqali bugun eng oliy sovrin, prezident sovg'asi Spark avtomobili kimga nasib qiladi? Hozir ayni damda buni bilib olamiz. Marhamat. Kuchli uchtalikning natijalari ma'lum va 3-o'rinni taqdirlash uchun biz Sobir Shukurovni taklif etamiz. O'zbekiston matbuot va axborotlar agentligi bosh direktori 1-o'rinbosari. Yosh kitobxon tanlovining 20-30 yosh toifasida ishtirok etib İlk uchlikka qadam qo'ygan 3-o'rin sohibasi Saksonova Sarvinoz Zuhriddin qizi 200 ball. Olqarin, olqishlaringiz ular mana shunday olqishlarga munosib, mana shunday olqishlarga loyiq, haqiqiy, asl kitobxonlar. Va bu kitobxonimizga tashkilotchilarimiz tomonidan 2 sandiq kitob taqdim etilyapti. 200 dona kitob. Ana endi Hamza, men sizga aytgandek o'tgan galgi tanlovimizda nima degandik? Agar 200 ta kitobni qizlar qo'lga kiritsa, o'zining sandig'iga joylab, kelinlik uyiga sarpo qilib olib ketadi deganmidik? Hay hay, olan jon, olan kitob keldi, yor yor bilimdon keldi, yor yor bo'ladi deymiz. Kitoblarni sarpo qilib keldi, yor yor bo'ladi. Ilohim shu kunlar kelsin, nasib etsin. Va bizda hayajonlar ortib boryapti. Men 2-chi o'rinni egallagan ishtirokchimizni taqdirlash uchun sahnaga Yosh kitobxon tanlovining Hakamlar hay'ati raisi O'zbekiston xalq shoiri Mahmud Toirni taklif etaman. Va bizda munosib o'z o'rniga munosib taqdirlanayotgan ishtirokchi Qashqadaryo viloyati Qurbonov Abdulaziz Abdushukur o'g'li 217.175 ball. Ofarin, barakalla. Ko'plarga kitob o'qish borasida o'rnak bo'la olgan ishtirokchi. Va mana ularning sovg'alari kompyuter jamlanmasi. Ana endi bu hayajonni ta'riflab, tasvirlab bo'lmaydi. Hattoki o'zim juda qattiq hayajondaman. Tomoshabinlar hayajonda, hayat a'zolari hayajonda, ota-onalar hayajonda. Hamma hayajonda. Chunki 1-o'rin sohibi aniq. Avtomobil sohibi aniq. Buning bu sohibga taqdirlash uchun, bu sohibni taqdirlash uchun biz studiyaga, sahnaga Yoshlar ittifoqi markaziy kengashining raisi 1-o'rinbosari Odiljon Tojiyevni taklif etamiz. Mana shunday sharafli daqiqalar, mana shunday sharafli onlar. Uning ko'zlarida sevinch yoshlari. U qattiq hayajonda. Bu yoshlar, sevinch yoshlari, quvonch yoshlari. Mana u prezidentimiz umidi. Mana u Spark avtomobili egasi. Asl kitobxon. Ismoilova Sharofatxon Salimjon qizi, Farg'ona viloyati. Sharofatxon 270.5 ball Spark avtomobili bilan taqdirlanadi. Mana bu olqishlar sizga, mana. Yoshlarimiz orasida, yoshlarimizning orasida mana shunday bellashuvlar bo'laverar ekan, O'zbek degan sharafli nomga munosib mana bunday avlodlar dunyoga kelaveradi. Va albatta, bu lahzalar, bu onlar barchamiz uchun yodda qolarli bo'ldi. Yangi xotiralar, yangi zafarlar, yana bir marta barchamizni mana shu yerda jamlanganga qadar xayrlashamiz. Bu onlar siz va biz uchun yodda qolarli bo'ldi. Yangi xotiralar, yangi zafarlar bizlarni yana mana shu yerda jamlangungacha sizlar bilan xayrlashamiz. Aytgancha, kitob o'qishni unutmang. Ha. Zavod to'la Spark, kutubxona to'la kitob. Bundan buyog'iga kitob o'qigan Spark yutaveradi.
Elimizde zor imkan, uluk hem yüksek unvan. Elimizde zor imkan, uluk hem yüksek unvan. İlim ungen zeminde kadir topar kitap han. İlim ungen zeminde kadir topar kitap han. Akar derya u, marifet u ziya u, taşıp akar derya u, marifet u ziya u. Her satırda bir sabah, sarhadı yok dünya u. Her satırda bir sabah, sarhadı yok dünya u. Qatnashgan barcha ishtirokchilarning quvonchiga biz ham sherikmiz. Darhaqiqat azizlar mana shunday hayajonli daqiqalarning barchamiz guvohi bo'lib turibmiz. Studiyadagi tomoshabinlar, boshlovchilarimiz, ekran qarshisidagi ko'plab yurtdoshlarimizning ko'zlarida quvonch, baxt yoshi. Ana shunaqa kimki bilim va ziyo orqasida ergashsa mana shunday yuksak natijalarga erishar ekan. Tomosha qilganingiz davr reportaji edi. Yaqinlarda qo'shguncha omon bo'ling. Albatta, biz sizlarni hamisha eng dolzarb mana shunday yirik loyihalardan boxabar qilib olamiz. Yoshlardan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.